Akalar, assalomu alaykum. Ishlarimizni boshlab oldi. Yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Ishlarimiz boshlab oldi. Kelaverasizlar, akalar. Damas mashinamizga to'rtta original habilit ballonlarimizdan qo'yib berdik. 175 ga 70 13, ishlari to'rtburchak, to'rtta yo'lli квадратный ballon emas, habilit. Yillarni ham ko'rishlar mumkin. Yangi, akalar. Habilit Comfort Max ballonimizdan chiroyli qilib qo'yib berdik. Hamma faslga ketaveradi, to'rtta faslga. Jami klientimiz ekanlar, ishlarni chiroyli qilib, sifatli qilib tuzib berdik. Zo'ridan qo'yib bering, zo'r balon qo'yib beruvdi o'tgan safarda, zo'ridan qo'yib berdik. Habilit Comfort Max. Comfort Max. Hammasimizga bir baho berib berasizlar. O'zidan рабочий balonlarni olib oldik. Ishlari yaxshi holatda. Urinib ketmagan. Ko'rishlar mumkin. Kelaverasizlar, akalar. Ishlarni chiroyli qilib, arzon narxlarda, sifatli qilib bitkazib beramiz. Manzilimiz Marg'ilon, Kapitaliy bozorida joylashgan.